Ana. O'zbekiston chempionlaridan bittasi. Qo'chqorni boshlang'ich narxi 1000 dollarga baholangan. Yoniga yaqin kelib bo'lmaydi, uradi. Yoshi hozircha 3 yosh, 3 ga to'lgan emas qo'chqor. 5 marta davra ko'rgan qo'chqor. Mag'lubiyat yuzini ko'rmagan. Mana shu qo'chqor bo'ladi. Bu Merinos qo'chqorlar bilan chatishtirilgan chempion. Buxoro chempioni. Живой вес 150 kilo keladi. Живой вес. Hozir o'lchamoqchi bo'ldik. Egalar qo'yishmadi. Vegasdan yoshirinchi video olamiz. Bu qo'chqor tarbiyalash uchun 3 yil vaqtlar ketgan. Bu qo'chqor faqat asal, mayiz, yong'oq yeb yong'oq tuxum yerkan. Tuxumni ham prostoy tovuq tuxumi emas, xonaki tovuq tuxumidan va kurka tuxumidan yeykan. Kulangi tovuq tuxumidan eng zo'r dasha odamlar yemaykan, avqotlardan yeykan. Mana boshlang'ich narxi 1000 dollar. Agar kimda kim olmoqchi bo'lsa, pastki opisaniyaga telefon nomer qo'yamiz, telefon qilishlaringiz mumkin. Bemalol. Merinos qo'chqor zotidan. Absolyutni chempion qo'chqor. 5 marta davra ko'rgan chempion qo'chqorlarning hammasini yertishlatgan qo'chqor. Yoniga yaqinlashishda iloji yo'q. İloji boricha uzoqdan orishga harakat qildik. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, bitta-bitta klasslaringiz ayamasiz degan umiddamiz. Yanaki videolarimizga shuning bolalaridan va boshqa davraga chiqqan qo'chqorlardan olib tashlashga harakat qilamiz. Mana yana bitta Merinos qo'chqorimiz bor ekan bu yerda. Bu Merinos qo'chqorimiz qo'ylarga qo'shish uchun keltirilgan qo'chqor Merinos. Men chisti Merinosdan rossiyskiy qo'chqor. Mana zot olish uchun ketirib qo'ylarga qo'shyaptilar. Agar ruxsat bersa va keyingi videolardan bu qo'chqorlarning onasi va o'sha qo'ylarni, mana shu Merinos qo'chqori qo'shiladigan qo'ylarni videoga olib tashlashga harakat qilamiz.